ayrim o'z manfaatini o'zgalarnikidan ustun qo'yganlar firibgarlikni kasb qilib daromad topishdan tap tortishmayapti. Sho'rchi tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro ham boshqa bir fuqaroni Koreya davlatiga ishga jo'natish uchun hujjatlarini soxtalashtirmoqchi edi. Holat qanday yakunlandi degan savolga ayni paytdagi lavha orqali javob olasiz. Ular taqdim qilgan pullar taqdim. Surxondaryo viloyatining Deno tumanida yashovchi 2 nafar fuqaro internet orqali Koreya Respublikasiga ishga borish tartibini qidiradi va Sho'rchi tumani markazida chet elga o'qish va ishga yuboruvchi firmalarning birida ishlovchi yigit bilan tanishadi. O'zidan hojatbarorni yasagan xodim 2 nafar fuqaroning ma'lumot darajasi o'rta va o'rta maxsus bo'lsa-da, Koreya Respublikasiga oliy ma'lumotlilar ishlash uchun ketadigan E7 viza orqali ishga yuborishni va'da qiladi. Ushbu xizmat evaziga har bir shaxsdan 11500 AQSh dollari miqdoridagi pullar berishini, ushbu pullarning dastlab har bir shaxs uchun 1500 AQSh dollarini hujjatlarni rasmiylashtirish uchun 10000 AQSh dollarini esa ushbu ishni bitirgach berishini aytadi. Olingan ma'lumotga asosan Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida talab qilingan 11000 AQSh dollardan kimyoviy ishlov berilgan 2900 AQSh dollari hamda 1140000 so'm miqdoridagi kimyoviy ishlov berilgan pullarni olayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Bu kishi bilan muloqotga chiqdik. Davlatga to'laydigan shu raqamni nagovorda olganimizdan keyin bu yerga aytdiki, E7 viza uchun nima qilish kerak, yo'nalish bor. Boshlanish narxi, dokument men aytdimki, dokumentim E7 viza uchun qanaqa dokument so'raydi kerak bo'lsa, oliy ma'lumot berdi. Oliy ma'lumotni masman ketsam, bu yer aytdiki, oliy ma'lumotli bo'lmasidan oldindan xarajati bo'ladi. Koreyaga hujjat qilib beraman. Hujjat beraman. Qolgan summa 10000 viza chiqib uchib ketadigan payt to'lib bo'ladi degan. Viza chiqib uchib ketadigan payt to'lib bo'ladi. Siz mana hozir oldindan 3000 AQSh dollari olyapsizmi? Nima maqsadda oldingiz 3000 dollarni? Ikkita shaxsga bir, har bir shaxsga 1.5 ming dollarni, ikkita shaxsga 3000. 4500 ming o'zini apostil, papostil, anketa, rezyumelarga yetadi. Qolganlar o'zimiz kelmish. Ehtiyojimiz yo'q. Lekin bularga o'sha narsalardan xarajatlar uchun sarflanadi deb aytgansiz, to'g'rimi? Shunday. Hozirda qilgan ishingizdan pushaymondamiz? Pushaymonman. Aybingizga iqrormisiz? Iqrorman. Mazkur holat bo'yicha hozirda jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.